Assalomu alaykum. Ватанпарвар газетасининг 46-чи сони чап этилди. Биз ушбу лавҳа орқали газетада эълон қилинган материалларни шарҳлашни бошлаймиз. Milliy armiyamizning jangovar qudratini oshirishda o'tkazilayotgan mashg'ulotlarning real vaziyatga yaqinlashtirilishi alohida ahamiyat kasb etadi. Toshkent harbiy okrugida o'tkazilgan navbatdagi majmuaviy taktik o'quvda ayni jihatlar e'tiborga olindi. Tafsilotlar 4-chi va 5-chi sahifada. Poytaxtimizdagi G'alaba bog'ida harbiy vatanparvarlik aksiyasi o'tkazildi. Batafsil ma'lumotlar 9-chi sahifada berilgan. Aziz o'quvchi, biz gazeta orqali bu gal sizga Stefan Sveykning notanish ayol maktubi novellasini tavsiya etamiz. Asar haqida 11-chi sahifada o'qishingiz mumkin. Ustod Aliquli. Uning nomi Zahriddin Muhammad Boburning Boburnoma asarining bir necha joyida uchraydi. Aslida u kim? U qaysi jihatlari bilan Temuriy shahzodaning e'tibor va mehrini qozongan? Bu savollarga javobni 12-chi sahifadan topasiz. Kutubxona donishmandlik xazinasi. Qadimda kutubxonalar shuning uchun ham e'zozlangan. U vaqtlarda kutubxonalar ham ko'p bo'lgan. Afsuski, zamonlar silsilasi turli urushlar tufayli ularning aksariyati dushmanlar tomonidan yo'q qilingan. Yana ba'zilari mohirlik bilan bekitib qo'yilganki, hali hanuz topilmagan. Bu kimlarga tegishli kutubxonalar bo'lgan? 21-chi sahifadagi maqolada shu haqda so'z boradi. Vatanparvar gazetasi va O'zbekiston armiyasi jurnaliga obuna davom etadi. Agar siz qurolli kuchlar tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar hamda eng qaynoq yangiliklar, voqea hodisalardan xabardor bo'lishni istasangiz, obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.